Vohadoshimiz Dilbar Choriyeva tahririyatimizga murojaat qilib, hali yoshi to'lmagan qizaloqi Imonani davolash xarajatlari uchun ko'mak so'ragan edilar. Yaqindagina Imonaning operatsiyasi o'tdi va biz ularning xonadonidamiz. Operatsiya 15-iga o'tdi, 14-iga. 15 kun operatsiya o'tdi, yaxshi operatsiyasi. Endi yana davom etish kerak, ko'zi ko'rmaydi. O'shaning uchun doktorlar aytishdi, davolashni davom ettirishmoqchiman, Toshkentga olib ketmoqchiman. O'sha yerga davom ettiringlar deb doktorlar murojaat qildi menga. O'shaning uchun menga mablag' kerak. Ishlamayman hech joyda. Xo'jayinim yo'q, ajrashganman. Endi Ramazon oyida har ehson qilishlaringizni so'rayman. Xudoga. Serobi bor. Nervini spokoy saqlaydigan. Aholi ko'ziga nima qilmadi hozir? Nerv patologiyasi kerak. O'shanga o'shanga davolashimiz kerak ko'ziga. Masalan, hozirgi vaqtda boshiga serob oldik 330 mingga. Buni ham pasportimiz aloqqa qo'yib olganman. Plastikimga oldin 900 ming pul yig'ildi, buni o'zini nimasiga ketdi, kompressiyaga. 600 mingga bunga boshiga ketadigan nimasini oldik, setkachasini. O'shanga ketdi. Hozircha pul yig'ilmadi, o'shaning uchun sizlarga murojaat qildim yana. Qadrli vohadoshlar, jajji qizaloq uchun xayr-ihson qilishingizni yolg'iz ona so'ramoqdalar. Imonaning operatsiyasi bo'lib o'tdi, operatsiya muvaffaqiyatli yakunlandi, ammo davolash ishlari yana davom etishi kerak va davolash ishlari Toshkent shahrida amalga oshirilishi uchun saxovatpesha vohadoshlarimizdan Ramazon oyida xayr-ihson qilishlarini so'rab qolgan bo'lar edik.